Taxminan 2-3 yil oldin Green 71 mana bunday edi. Manda rock, manda hip-hop, manda silbot, manga yarashadi bu. Kerak emas do'st, endi bitta o'zim qoldim. Senga omad tiladim, oldimdagi yorim. Bu meni uyim, hamma joyi tishini. Qorong'u xona, meni joyim tinchgina. Sababini bilib turib yana mendan so'rama. Haydamagin sen o'zingdan, men haydalib bo'lganman. Kimga kerak muhabbat, hamma uchun kuylasam 71 kodi bilaman shaharda men. Kechir meni ey xudo, sen uchun bu harakat kamaydi baraka, ko'payadi o'zimga jo'ta bitta gap yo'q. Va hozirgi kunimizda esa mana bunday. Ertaga sochimni oldiradigan bo'laman. Qanday ishlar? Eshit fantamas, bu gap sanga emas. Jonim og'ridi, dardim qolmadi. Xo'sh do'stlar, siz nima deysiz? Sizga Green 71 ning eski treklari yoqadimi yoki hozirgi treklarimi? Buni albatta kommentariyaga yozib keting.